Prezidentimizning mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi farmoniga binoan 2022-yilning 1-yanvaridan boshlab respublikamizning tuman, shahar, qishloq, ovullardagi har bir mahallalarda hokim yordamchisi lavozimi ta'sis etildi. Bugungi kunda ular o'z ish faoliyatini boshlab yuborishdi. Bugun kunda mamlakatimiz bo'ylab 9,5 mingga yaqin hokim yordamchilari faoliyat yuritishmoqda. Ulardan 51 nafari shahrimizdagi mahallalarda ish boshlashgan. Biz esa ijodiy jamoamiz bilan Hamza mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi Shohruh Sobirov tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami bilan tanishdik. Shohruh aka, mana mahallangizda qancha odam istiqomat qiladi? Ularning qanchasi ishsiz va qanchasi tadbirkorlarni tashkil qiladi? Hozirda bizning mahallamiz o'zi mana shu 60 gektardan iborat Hamza mahallamiz. Olmaliq shahridagi eng katta mahallalardan biri 2465 ta. Fuqaro istiqomat qiladi, 764 ta xonadon mavjud. Hozir biz xatlovlar olib boryapmiz. Xatlovlar jarayonida ko'p odam ishlaydi, lekin bandlikdan ro'yxatdan o'tmagan yoki soliqda ko'rsatilmagan. Lekin o'zimiz aniqlashimizcha uyda ishsiz haqqoniy o'tirganlardan 61 tasi hozirda ishsiz. O'sha 61 tasi insonni mana shu ish bilan ta'minlash, mana shu yangi tizimda xalqqa to'g'ri tushuntira bilish, prezidentimizning qarorlariga asoslanib, ularni ish bilan ta'minlash, ularga subsidiyalar va kreditlar ajratish, mana shu maqsadli yo'lda to'g'ri yo'naltirish, shu borada ishlar olib boryapmiz. Asosan mana shu hozir xatlovlar tugatishimiz natijasida aniq bo'ladi yana hammasi. Va ularga hamma shart-sharoitlar yaratishga astoydil harakat qilamiz. Bozor ham kiradi. Shu bilan 600 ga yaqin tadbirkorlik obyektlari mavjud bo'lish. Jami mana shu mahallamizda bo'sh turgan binolar bor. 4 ta bo'sh turgan binolar, shulardan 3 ta kichkina binolar bo'lsa, bitta katta binomiz bor. Bularning hammasini mana shu biznes planlarini o'rganamiz yoki qandaydir shart-sharoitlar yaratish uchun qanday yordamlar kerak bo'lsa, ular bilan gaplashamizda. Ularga o'sha lider tadbirkorga qo'shamiz yoki katta kreditlardan yordam bo'lsa yoki bir maqsadlari bo'lsa, o'shan uchun ularga yondosh bo'lib turib mana shu xalqni, millatni, vatanimizni, fuqarolarni roziligi uchun xizmatlar ko'rsatib, ularga hamma yordam berishga biz tayyormiz. Shohruh aka, mana bilamizki, hokim yordamchisi lavozimi 2022-yilning 1-yanvaridan ishga tushirilgan bo'lsa-da, sizlar noyabr, dekabr oylarida ishni boshlab yuborgansizlar. Agar raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, faktlarga murojaat qiladigan bo'lsak, qancha ishlar amalga oshirildi? Birinchi mana shu mahallada xatlov qilishdan oldin mahalladagi muammolarni o'rgandik, xalq bilan gaplashib, urnalarni, chiqindi urnalarini deydi himoyalab turadigan va etika, estetika, tozalikka rioya qilish uchun qobiq xonalachalar yasadik. Birinchi o'rinda mana shu keng aholini shart-sharoitlar yaratish borasida mahallada qayerda qorong'i joylar bo'lsa, hammasiga chiroq qo'ydirdik. Aholining muammolarini o'rgandik va mana shu 12 ta masala bor ekan, 12 ta asfalt masalalari, mahalladagi kommunikatsiyada bir ikkita kamchilik masalalari hammasini o'rgandikda, masalalarni mana shu chizma qildik, loyiha qilib, etap-etap mana shu 1 yil davomida bajarishga kirishdik. Lekin biz va'da qilamiz, mana shu Hamza mahallasini masalalari 6 oydagi bajariladi. Mana ikkita odamni ish bilan ta'minladik kecha. Mana shu Islom Karimov mahallasida ishsiz bitta opamiz bor ekan. Kasbi hunariga moyilligini ko'rdik, hujjatlar bilan tanishdik. O'zini kasbiga loyiq joyga ishga joylashtirdi. Hozir 1,800,000 oylik olyapti. Dorixonada juda rozi, keyin kitob daftar sotadigan do'konga joylashtirdik. U opa ham juda rozi, o'zi boquvchini yo'qotgan ekan. Endi xalq shu ish bilan band bo'lsa, boshqa ortiqcha narsaga vaqti bo'lmaydi-da. Xalq birinchi o'rinda ish bilan ta'minlansa, ro'zg'ori but bo'lsa, farzandlarini tarbiyasiga vaqt ajratsa, bu millat farovonlik topadi. Bu vatan farovonlik topadi. Hurmatli prezidentimiz aytganday, ishonch oliy ne'mat. Mana shu ne'matni oliyligini ta'minlash va mana shu vatandagi eng yuksak ishlarni qilish hammasi mana shu biz yoshlarga bog'liq. Faqat bu uchun biz astoydil hammamiz chambarchas bo'lib, bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilishimiz kerak, xizmat qilishimiz kerak. Shu nima qilsak, shu vatan uchun qilishimiz kerakda, kelajak yoshlar uchun. Ushbu lavozimni tashkil etishdan ko'zlangan bosh maqsad davlat siyosatini mahallagacha tushirish, aholi bandligini ta'minlash, ularning daromadini ko'paytirish, tadbirkorlikni rivojlantirish, shu orqali kambag'allikni qisqartirishdan iboratdir. Bundan tashqari hokim yordamchilari aholiga qulaylik yaratish borasida ham tashabbuslar qilishmoqda. Shohruh aka, mana bilamizki, Ulug'bek ko'chasidagi markaziy yo'limizda, ya'ni avtotransport vositalarining tirbandligini kuzatamiz, ya'ni
avtotransportlarga noqulaylik tug'diradi bu yo'lda. Ushbu ko'chani tirbandlik yo'qotish uchun sizda qandaydir yangiliklar bormi yoki yechimini topdinglarmi? Bu xuddi shu murojaatlar ko'p bo'lgan shahar hokimimiz Qovuljon Murodqulovich bilan birgalikda o'sha kishining tashabbusi, hokimimiz tashabbuslari bilan bu masalani biz 22 dekabr kuni yechdik. Bu masala qanday bo'ladi? Bu masala mana shu yoritish chiroqlari turibdi-ku, stolbalarning taglaridagi 3-3 joylar zelenoy ozelenoy bo'ladi. Qolgan joylardagi hamma mana shu o'sha markaziy bolnitsamiz oldidan, markaziy shifoxonaning oldidan mana shu shotgacha, oilaviy poliklinikaning oldigacha hamma joy avtostanka bo'ladi. Bu avtoturargohlar pulli bo'ladimi yoki bepul bo'ladimi? Yo'q, bepul bo'ladi. Buni tashabbus bilan qilyapmiz-ku endi. Har bir tadbirkor o'zining oldini aholiga shart-sharoit yaratish maqsadida, savdoni rivojlantirish maqsadida o'zini oldini avtostanka qiladi. Ma'lumki, davlatimiz rahbari tomonidan 2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilindi. Bu esa hokim yordamchilari faoliyatini rivojlanishida o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Zero, bugun bizda mahallalarda sifatli va samarali ish tashkil etish bo'yicha barcha imkoniyatlar bor. Obod mahalla, obod manzillar yaratish, obod xonadonlar barpo etish bo'yicha shaxsan davlatimiz rahbarining o'zi bizga, elga kamarbasta bo'lmoqda. Bu e'tibor va g'amxo'rliklar xalqimizning hayotini yanada farovon va mazmunli bo'lishiga xizmat qilishi shubhasiz. Xayrli maqsadlar yo'lida barchamiz birlashib, yangi O'zbekistonning farovon kelajagini birgalikda quramiz.